Uzr, biroz kech qoldim, lekin sababi bor. Qanaqa sabab ekan? Ovoz yozish studiyasiga kirgandim, aktyorlarning ishiga qiziqib qoldim. Yangi multfilmga o'zbekcha ovoz berishyaptimi? Ha, juda qiziq ekan. Shoshma, maxsus sahifasida xushxabarchi Robbi o'zi e'lon qiladi. Hozir tezroq kursuvni boshlashimiz kerak. Xo'p, salom, salom. Efirda yana biz. Siz bilan birga Aslidin va Imona. Muhim yangiliklar bilan teleekraningizga tashrif buyurdik. Bugun kursuvimizda Xalqaro kitoblar kuni haqida bilasizmi? Robinzon Kruzo asari qachon sotuvga chiqqan? Gazli ichimliklar qaysi sanada patentlangan? Qog'oz stakanlar yasalishiga nima sabab bo'lgan? Kelayotgan hafta yomg'ir yog'adimi? Barchasi haqida dasturimiz davomida bilib olasiz. Anonsda ko'rganimizdek, bugungi dastur ancha qiziq bo'ladi. Malikaning reportaji ham juda ham qiziqarli. Marhamat, birgalikda tomosha qilamiz. Salom, salom do'stlar. Biz bugun barcha bolajonlar uchun kerakli va muhim bo'lgan mavzuda reportaj tayyorlashni maqsad qildik. Qani bo'lmasa diqqat bilan tomosha qilasiz. Bugungi reportajimizdan motivatsiya olishlaringizga ishonaman. Aql yoshda emas, boshda deganlaridek, dunyoda rekord o'rnatgan kichkintoylar ko'p. Masalan, 7 yoshar qizaloq Bella Jayda. Buyuk Britaniyalik Bella dunyodagi eng yosh yozuvchi sanaladi. U bolaligidan hikoyalar to'qishni yaxshi ko'rgan. Birinchi hikoyasini esa 3 yoshida yozgan. 5 yoshida qizaloqning ilk kitobi nashr qilingan. Kitob yo'qolgan mushuk deb nomlanadi. 2022 yil sotuvga chiqqan ushbu kitob 1000dan ortiq nusxada sotilgan va hamon uni o'qishga qiziquvchilar ko'p. Bella adabiyot yo'nalishini tanlagan bo'lsa, navbatdagi qahramonimiz matematika bo'yicha katta yutuqqa erishgan. 10 yashar Nadu Bugil 2020 yilda aql bovar qilmaydigan rekord o'rnatib, Guinnessning rekordlar kitobidan joy olgan. Bir daqiqa ichida u 196 ta misolni yechdi. Ya'ni, ko'paytirish va bo'lish amallarini suv qilib ichgan. Bolakay 1 soniyada 3 ta misolni javobini topgan. Ajablanarli tomoni shundaki, u koronavirus tufayli bunday natijalarga erishdi. Karantin payti zerikkanidan bo'lish va ko'paytirish amallarini qayta-qayta bajarib, mahoratini oshirgan. Mana vaqtni to'g'ri o'tkazishning natijasi. Xo'sh, dunyodagi eng chaqqon bolakay kimligini bilasizmi? Rudolf Ingram Floridalik. U 7 yoshida dunyodagi eng chaqqon bola deb tan olingan. Rudolf 13 soniyada 100 metrlik masofani yashin tezlikda bosib o'tgan. U futbolga bo'lgan muhabbati sabab tez yugurishni uddalagan. Hindistonlik Tilok Keysan esa rolikda o'tishni qoyillatadi. Ahamiyatli jihati, u konkida avtoturargoh mashinalar ostida uchib o'ta oladi. Uning tanasi shu darajada egiluvchanki, mashinalarga hatto tegmaydi. U birinchi rekordini 116 metrlik masofani 30 cm balandlik ostida uchib o'tishi bilan o'rnatgan. Bir necha oydan keyin esa 145 metr masofani bosib o'tdi. Hatto 28 cm balandlikdagi oraliqdan ham rolikda uchishga muvaffaq bo'lgan. Bu yosh rekordchilar sizdan ham yangi maqsadlar uyg'otishga sababchi bo'lsa, ajabmas. Eng muhimi, vaqtdan unumli foydalanib o'z ustingizda ishlang. Reportajdan so'ng bizda doimgidek muhim va musiqiy tanaffus. Marhamat, biz bir nafasda eshitishga tayyormiz. Salom, salom hamma-hammaga. Tayyormisizlar yangi faktlarga? 22-dan boshlaymiz. Ona Yer kunini nishonlaymiz. Yana shu sanada dunyoda ilk marta Atlantika okeanini kesib o'tgan paroxod. Xosila Rahimova tug'ilgan kuni, yana bir yoshga ulg'ayar Jek Nikolson. 23 aprel xalqaro kitoblar kuni va mualliflik huquqi nishonlar kuni. Yana xalqaro stol tennis kuni. Tennisga qiziqsang, sinab ko'rgin bu turni. 23 ispan va ingliz
kuni o'zingga foyda bo'lar, o'rgansang ko'p tillarni. 24-chi ham takrorlanmasana, yoshlar birdamlik kuni, avvalo bilgin shuni. Xalqaro kotiblar bayrami shu kunda gazlangan ichimlik patentlangan 24-ta. 25 aprel qiz farzandlar bayrami, gullar bilan tabriklang malikalarni. Pingvinlar ham tantana qilishadi, Al Pacinoning muxlislari tabriklab qo'yishadi. Robinzo Kruzo kitobini o'qiganmisan? Kimsasiz orolga borishni orzu qilganmisan? Aynan 25-da London shahrida Daniel Defoning asari chiqqan kitob shaklida. 26-chi intellektual mulkini hamma narsadan ham ustun qo'ygan bilimingni. Botir Zokirov buyuk san'atkor, Muhammad Yusuf shoir betakror. Ikkalasi ham 26-da tug'ilgan, adabiyot va san'atga katta hissa qo'shgan. 27-chi veterinarlar kuni hayvonlarga mehr berib asragan salomatlikni. Sakrab, 28-ga keldik. Mehnatni muhofaza qilish kuni ekan bildik. Konditsioner ham shu sanada patentlangan, kosmosga ilk bor kosmik sayyoh uchgan. Mana repamiz yakuniga yetdi. Bilimingni mustahkamla, qani vaqt ketdi. Bu muhim, juda ham muhim, muhim hammasi. Imona ispan ingliz tillari kuni haqida ham bilib oldik. Veterinarlar kuni qachonligini ham bilib qo'yganim yaxshi bo'ldi. Endi esa qog'oz stakanlarning ixtiro qilinish tarixi bilan tanishamiz. Marhamat. YouTube'da ko'rgan edim. Qog'oz stakanlarni usmus terib, minora yasasa bo'lar ekan. Ana, o'xshadimi? Bolalar, shu qog'oz stakanlar qachon ixtiro qilinganini bilasizmi? Men ham bilmayman. Keling birga bilib olamiz. Eng birinchi qog'oz stakanlar bundan 115 yil oldin paydo bo'lgan. Voqea esa bunday bo'lgandi. Garvard universiteti talabasi Lawrence Llewellyn gazlangan suv sotadigan avtomat ishlab chiqadi. Uning do'sti Hugh Moore esa suvni konus ko'rinishidagi qog'oz stakanlarda sotishni taklif qiladi. O'sha paytlarda gazlangan suv 1 sent turardi. Amerikada esa bepul suv ichish mumkin bo'lgan joylar ko'p bo'lgan. Ammo u yerlarda ko'p martalik stakanlardan foydalanishar, tozalikka e'tibor berilmasdi. Wellen va Burning g'oyasi birinchi urinishda ish bermagan bo'lsa-da, oradan vaqt o'tib, AQShlik shifokor hamma foydalangan stakanlardan har xil kasalliklar yuqishi mumkinligi haqidagi tadqiqotni e'lon qiladi. Shu tadqiqot xulosasidan ilhomlanib, bir martalik stakanlar savdosi uchun reklama kampaniyasini ishga tushiradi. Bu paytga kelib, u stakanlarda gazlangan suv sotgandan ko'ra, butun diqqat e'tiborni bir martalik stakanlarning o'zini ishlab chiqarishga qaratilishi kerakligini tushunadi. Ishga sog'liqni saqlash vazirligi aralashadi. Vazirlik ko'p martalik idishlardan foydalanishni taqiqlaydi va shu bilan bepul suv ichish imkoni yo'qoladi. 1918-yilga kelib, ispan grippi epidemiya darajasiga yetgach, bir martalik stakanlarning xavfsiz ekani tan olinadi va odamlar unga ishonch bildirishadi. 1910-yili Hugh Moore va Lawrence Llewellyn Nyu-Yorkka ko'chib o'tishadi va kompaniyalarning nomini individual ichimlik stakanlari deb o'zgartirishadi. Oradan vaqt o'tib, maktablarda suv saqlanadigan baklarning gigiyena talablariga javob berishi va xavfsizligi tekshiriladi. Tekshiruv xulosasi maktab rahbariyati o'quvchilarning ota-onalarini vahimaga soladi va bundan foydalangan mur bir martalik stakanlar savdosini kuchaytiradi. Shunday qilib bir martalik stakanlar nafaqat maktablar va boshqa ko'plab joylarda tarqaladi. Qoyil, qog'oz stakanlarning yoshi bobomdan ham katta ekan. Men bo'lsam oddiy narsa deb yuribman. Talabalarni ishi o'xshamagan bo'lsa ham, qarang, dunyoga shunaqa foydali g'oyani berishdi. Yashanglar yigitlar, endi qog'oz stakanlarni isrof qilmayman. Kerakli joyda ishlataman. Axir uni yaratilishda qancha odamning mehnati bor. Imona, endi barcha bolalarni qiziqtirgan savollarni biriga javob beramiz. Ha, ekranda yozilgan Telegram manziliga siz ham savolingizni jo'natsangiz bo'ladi. Assalomu alaykum, aqlatina kanalida. Meni bitta savol qiziqtiryapti. Akalarim futbol bilan, opam gimnastika bilan shug'ullanadi. Sport o'zingizga kerak. Birinchi navbatda u
sog'lom bo'ladi. Sog'lom avvalambor sog'liq, fikrlash bo'ladi. Undan ham zo'ri uydagi telefon, har xil gadjetlardan xalos bo'ladi. Bolalar ota-onasi ham xursand bo'ladi. Shuning uchun sport bilan shug'ullanish juda ham zo'r. O'zi futbol yaxshi ko'rganimni sabablari podvizhnoy igrovoy degandi, o'sha o'yinlar bo'ladi. Bunda voleybol, basketbol hammani o'shalarni hammasidan o'tgan biz. Men futboldan tashqari hozirgacha stol tennis o'ynayman. Endi bolalarga maslahat beraman, albatta futbol bilan chegaralanmay qolmang. Ular o'sha o'zini ustida ishlashga, bu gimnastika, akrobatika, albatta endi zo'ri shaxmat fikrlar. Ana endi dastur boshidan beri kutayotgan xabarga ham yetib keldik. Aqlvoyda birgalikda tomosha qilamiz. Marhamat. Salom. Qiziqarli namoyishlar davom etadi. Finnik mehribon, lekin biroz yaramas. U uy egalari bilan hazillashishni yaxshi ko'radi. Shuning uchun biron bir oila bu uyda uzoq vaqt qolmaydi. Ammo Zukko qiz Kristina va uning ota-onasi uyga ko'chib o'tishganda Finnikning xiylalari ish bermaydi. Ko'p o'tmay Kristina Finnik bilan uchrashadi va hayotining sirlarini o'rganadi. Ayni paytda ularning shaharchasida g'alati va qo'rqinchli voqealar sodir bo'la boshlaydi. Jasur qiz va Finnik shaharni qutqarish uchun bir jamoa bo'lishlari kerak. Hammasini birgalikda tomosha qilamiz. Demak, bu hafta ham Aqlvoyda qiziqarli namoyishlar kutilyapti. Vaqtni to'g'ri rejalashtirsak, multfilmlar tomosha qilishga ham vaqtimiz yetadi. Rejalarimiz ham ob-havoga bog'liq bo'ladi. Qani, Nargiz nima derkan? Salom aziz tomoshabinlar. Kayfiyatlaringiz a'lomi? Kelayotgan hafta davomida quyosh charaqlab turadi. Kunduzlari 20 darajagacha issiq kuzatilishi mumkin. Yomg'ir yog'ish ehtimoli yo'q. Ammo quyosh nurlari ostida ko'p yurmang. O'zingizni asrang, tabiatga ham ozor yetkazmang. Hozircha shu. Xayr. Rahmat Nargiz, birpasda ob-havo ma'lumotlarini bilib oldik. Endi xayrlashish fursati yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi juma ko'rishguncha, xayr.